Ana shundoq gap. Просто pul zarurligi uchun Namanganni Yangi Qo'rg'ondan mana shu yoqqa yo'l kira qilib keldik. 5 million. Moshina mana shu yerda turibdi, so'rasiz 400 mingga yuklab desa ham bekor gap aytavermayman. Sizga kam boraman. Mani gapi, o'zini gapi. 72 millionga oldim, mol O'zi 72 gapi. million so'm. O'zi gapi. Rekord narx. Kecha gapi. Rizachi bo'lgan gap aka. Bozorga To'g'ri. yangi rekord. Bo'ldi baraka. Xursandman shunchalik pul Sizga ham bergan. yetmaydigan bolaga o'xshayapsiz, 1 million so'm. Xursandmisiz? Bo'ldi baraka. Ha? Mol ko'ni sopaman menga. Sizga sotgim boraman. Oldim 72 Mana million. marcha gapirganicha olib. 73,5 millionga sotildi mana. Akamiz 1 million oldi, foyda beryapti. 1 million foyda berdi. 74,5 ga aylandi. 74 million 500 mingga 2 million tug'magan beraman tuya. de. Mana hurmatli obunachi, 74 million 500 mingga berilmayapti. O'rnida 1 millionga bermayapti. O'rnida sразу joy-joyida 1 millionga bermayapti mol. Mana mol sotildi. 73,5 ga olishdi aka. 74,5 ga beryapti. Mol ham mashalloh. Mol ham dahshat ekan. Odam chempion ekan. Havas qilgan obunachilarimiz kelib Buni ko'r odam ham o'zi qiziqib qoladi. Ko'z ochilib. Oldingizmi aka? Oldingizmi? 74,5 million akamiz savdo qilyapti. Ana o'rnida 1 million berdi. Mol vashshe dahshat ekan.